Assalomu alaykum. Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Assalomu alaykum. Bugun yer yuzidagi jamiki islom ummati mehr, muruvvat, ezgulik va saxovat ramzi muborak Qurbon hayitini katta shodu xuramlik bilan qarshi oldi. Fursatdan foydalanib, barcha tomoshabinlarni, O'zbekiston ahlini umuman musulmon ummatini ushbu muqaddas ayyom bilan samimiy muborakbod etamiz. Va bu muqaddas bayram mohiyatida mujassam bo'lgan tinchlik, do'stlik va hamkorlik, insonparvarlik g'oyalari bugungi kunda yangi O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarimiz, ulkan maqsad va vazifalarimizga uyg'un va hamohang. Yurtimizdagi har bir mahalla, shahar va qishloqdagi tinchlik va obodlik, jamiyatimizdagi o'zaro hurmat, hamjihatlik va bag'rikenglik muhitini mustahkamlashda Qurbon hayit singari azaliy bayram va qadriyatlarimizning o'rni va ta'siri tobora ortib boryapti. Erta tongdan respublikamizning barcha hududlarida mo'min musulmonlar Qurbon hayiti namozini emin-erkin ado etdilar. Muxbirlarimiz joylardan xabar beradi. Xalqimiz asrlar davomida e'tiqod qilib kelgan muqaddas islom dinining mazmun mohiyatini tashkil etuvchi ilm-ma'rifatga intilish, mehr-oqibat, halollik va saxovat singari fazilatlar milliy va umumiy insoniy qadriyatlar bilan chambarchas bog'liq. Islom olamidagi yirik bayramlardan biri hisoblangan Qurbon hayiti necha yuz yillardan beri ona diyorimizda shakllanib, sayqal topib kelayotgan urf-odat va an'analarimiz xalqimiz o'rtasida mehr-oqibat, ezgulik tuyg'ularini yanada kengroq yoyishda muhim hisoblanadi. Aynan shu kuni yurtdoshlarimiz bir-birini bayram bilan muborakbod etib, tabarruk otaxonlar, munis onaxonlar ziyoratiga boradilar. Yosh kattalar o'z namozlarida yoshlarga tavfiq va hidoyat tilaydilar. Poytaxtimizdagi Xo'ja Allambardor jome masjidida Qurbon hayiti namozi oldidan ado etilgan amr ma'ruflarda ham ayni jihatlarga e'tibor qaratilib, yoshlar ta'lim tarbiyasida diniy va dunyoviy bilimlarning ahamiyati alohida qayd etildi. Farzandlarimiz mumtoz adabiyotdan ham xabardor bo'lishlari kerak. Yoshiga, saviyasiga yarasha ota-ona farzandini kitobxon qilishlari shart. Hamma olim bo'lishi shart emas, lekin hamma kitobxon bo'lishligi shart. Bizni har birimizning xonadonlarimizda kitoblar bo'lishi bo'lgan. Otalarimiz, onalarimiz she'rlar aytishgan. Mana shu yoshi katta ulug'larimiz, onalarimiz, buvilarimiz katta-katta g'azallarni bilishgan. Gulistondan aytishgan. Hazrati Navoiydan, Boburdan g'azallar aytishgan. Bugun yoshlarimiz mana shu mumtoz adabiyotimizdan ham xabardor bo'lsalar, inshaalloh bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Marosimda shuningdek ushbu ayyomning fazilatlari, uning xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz o'rtasida ma'naviyat, ezgulik tuyg'ularini yanada kengroq yoyishdagi ahamiyat haqida so'zlandi. Alohida biz farzandlar tarbiyasiga e'tibor ko'rsatishimizni aytib o'tdik. Bugungi yoshlar ertangi mamlakatimizni tayanchi. Bugun biz qanday farzandlarni tarbiya qilsak, ertangi shu mutaxassislar, xodimlar mamlakatimizni qo'lga oladigan, mamlakatimizni sha'niga xizmat qo'shadigan, izzatiga, obro'siga xizmat qiladigan farzandlarni albatta tarbiya qilishligimiz kerak bo'ladi. Vatanparvarlik deganda yaxshi farzand tarbiya qilish desak to'g'ri bo'ladi. Ya'ni vatanga, yurtga, xalqqa xizmat bu yaxshi farzand taqdim eta olish, o'g'il qizlarimizni munosib qilib tarbiya qila olish, yurtiga, xalqiga, vataniga muhabbatli farzandlarni tarbiya qila olsak, inshaalloh natija baland bo'ladi. Mamlakatimizni taraqqiyoti, ertangi kunimiz mana shu yoshlarimizni inshaalloh ilmi bilan, odobi bilan, muhabbati bilan ro'yobga chiqadi. Yurtdoshlarimiz hayit namozini ko'tarinki kayfiyatda o'qishdi. Shunday dorilamon kunlar uchun shukrona aytib, yurt tinchligi, xalq farovonligi, yoshlar kamolotini tilab duolar qilishdi. Azizlar, bugungi kunimiz barchalarimiz uchun aziz kun. Bu kunda ota-ona, yor birodar, yaqinlar, bemorlarni holidan xabar oladigan, ahli oila, farzandlar davrasida xursandchilik qiladigan kunlarning eng oliy kunidir. Bu kunlarda aza, har xil bid'at, yig'i-sig'iklardan uzoqda bo'lmoqligimiz darkor va bu muhimdir. Fotihaxonlik bu kunda qilinadigan ishlar emas. Asosan bu narsalarni yoshlarimiz yaxshi bilmoqligi lozim. Suhbatdoshimiz ta'kidlagandek, hayit bu bayram. U isrof, xafagarchilik kuni emas. Unda yaqinni yo'qotganlar ta'ziya marosimlarini nishonlashdan ko'ra, uni bayramdek nishonlashi lozim.
Odamlarının ko'nglini ko'tarish, yosh ulug'larni yo'qlash, oilasiga yaxshilik olib kirish. Qolaversa, o'zini xursand qilish bu kunning asosiy talabidir. Poytaxtimizning Yunusobod tumanida joylashgan Kamoliddin Orif al-Buxoriy jome masjidida ham hududning nuroniylari, yoshlari, mehmonlari, imom noiblar rahnamoligida Qurbon hayiti ibodat amallarini ado etdilar. Hayit namozidan oldingi amru ma'ruflarda muborak ayyomni munosib nishonlash, bu kunni ulug' bayram sifatida yaxshi kayfiyatda o'tkazish lozimligi ulamolar tomonidan ta'kidlanib, ma'ruzalar o'qildi. Yurtimizga va dunyo xalqlariga tinchlik, sog'lik va faiz baraka tilab duolar qilindi. Avvalambor mana bugun katta bir jamoat bilan, katta bir izdihom bilan ko'tarinki ruhda Eid Qurbon hayitini o'qidik. Jamoat hammasi ko'tarinki ruhda hayit namozini o'qib, dargohiga qo'llarimizni ko'tarib duolar qildik. Bu Qurbon hayitiga tayyorgarlik ko'rish jarayonida albatta birinchi o'rinda ta'kidlash maqsadga muvofiqki, oldin sanoqli hojilarimiz hajga borishgan bo'lsa, bu yil hajilarimizning soni adadi ko'paygan holatda safar muborakka otlanib bana keçe Arafatlarda turup dualar kılıp, elimizi, halkımızı hakkıge dualar kılıp, ilticalar kılıştı. Bu, uşa hacilerimizi adadını köpeygenliği, ularga yaratılgan şerait, katta bir imkaniyetlerini uzu, maktavga sazavar bugün, uşa Qurbon hayitige bugün tayyorgarliklardan bittes. Qurbon hayiti xalqimizning milliy an'ana va qadriyatlariga mos ravishda bo'lib, ushbu muborak kunlarda yurtdoshlarimiz tomonidan mo'tabar nuroniylar, yolg'iz yashovchilar, qarindoshlar ziyorat qilinib, duolar olinadi. Ko'ngillar yanada yaqin bo'lib, dilxiraliklar unutiladi va do'stu birodarlik mustahkamlanadi. Albatta, bu hayit namozga kelishimiz, erkin emin, tinch holatda ibodatni ado etishimiz bu yurtda tinchligi. Ana shu tinchlik uchun xizmat qilib turgan arkoni davlat jami rahbarlarining faoliyatiga Allohdan muvaffaqiyat so'raymiz. Yurtimiz tinch bo'lganligi uchun, xotirjam bo'lganligi uchun bugun Eidgohga keldik. Yelkama yelka turib mana ibodat qildik. Kelasi Qurbon hayitlarga ham tinchlikda, omonlikda, eminlikda, xotirjamlikda yetishimizni Alloh nasib etsin. Barcha ezguliklarni o'zida jamlagan muborak kunlarda xayru saxovat kabi ijobiy amallar bajariladi. Ushbu ulug' ayyomning xalqimiz hayotida tutgan o'rni mustahkamdir. Diyorbek Abdurahmonov, Jahongir Qosimov, Yoshlar. Shu kunlarda xalqimizning kayfiyatidagi ezgu amallar, xayru saxovat, o'zaro muhabbat va xayrixohlik, yaxshilik kabi xalqona fazilatlar yaqqolroq ko'zga tashlanadi. Davlatimiz rahbarining muborak Qurbon hayitini nishonlash to'g'risidagi qaroriga muvofiq, yurtimizda bu bayramni yuqori saviyada milliy qadriyatlarimizga mos ravishda o'tkazishga tadorik ko'rildi. Qurbon hayiti kunida yurtdoshlarimiz erta tongdanoq ruhiyatidagi sokinlikni ezgu amallar bilan mustahkamlash istagida masjidlarga to'planishdi. Bu kunda niyatlar pok, amallar ezgulikka daxldor bo'ladi. Qurbon hayiti namozini o'qish uchun to'planganlarning dilidagi yaxshi niyat, mana shu tinch va osoyishta yurtimizning ravnaqi uchun qilingan duolar bugungi kabi ezgu ishlarning nishonasidir. Bayram munosabat bilan Jizzax viloyatidagi markaziy Qo'shchinor jome masjidi ham namozxonlar bilan to'ldi. Hayit namozi o'qilgach yurtdoshlarimiz bugungi tinch yurtimizning ravnaqi, xalqimiz farovonligi, xirmonlarimizga baraka tilab duolar qilishdi. Odatda ushbu bayram kunlarida hamma bir-birini bu ulug' kun bilan samimiy muborakbod etishga oshiqadi. Qarindosh urug'larimiz, yoru birodarlarimiz va bemor yotganlar holidan xabar olamiz. 3 kun davom etadigan Qurbon hayiti kunlari yurtimizda ana shunday savobli ishlar bilan go'zal nishonlanadi. Albatta biz mana shunday ulug' muborak kunlarda eng go'zal qiladigan amallarimiz, ya'ni janob payg'ambar alayhisalom o'zlari tavsiya qilganlarki, mana shu Qurbon hayiti namozini o'qib bo'lganimizdan keyin biz mo'min musulmonlar, imkoniyati bor odamlar uylariga qaytib, mana shu qilinadigan eng go'zal amallardan biri bir jonliq so'yib qurbonlik qilish bo'ladi. Qurbonlikni bir 3 qismga bo'linsa, bir qismini o'zining oilasiga, yana bir qismini quni qo'shinlariga, yana bir qismini esa muhtojlarga tarqatsa bu mustahab amal deganlar. Qarangda, bu bayram qanchalik oqibat bayrami ekanligi, mehr saxovat bayrami ekanligini mana shu amallarimizda ham ko'rsak bo'ladi. Hayit namozi adog'ida yurtdoshlarimiz bir-birlarini bag'rlariga bosib, ulug' ayyom bilan qutladilar. Jannat makon o'lkamizning mo'min musulmonlari muborak Zulhijja oyini nihoyatda ko'tarinki ruhda o'tkazishmoqda. Qurbon hayiti bayrami barchaga muborak bo'lsin.
Dasturimiz davom etadi. Saylash huquqiga ega bo'lgan barcha fuqarolarning saylovga oid huquqlarini ta'minlash demokratik davlatning muhim omillaridan biri hisoblanadi. Saylov kuni o'z yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan saylovchi muddatidan avval ovoz berish huquqiga ega. Muddatidan oldin ovoz berish saylovga 10 kun qolganda boshlanadi va saylovga 3 kun qolganda tugatiladi. Yurtimizda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovining muddatidan avval ovoz berish jarayonlari boshlandi. Xo'sh, joylarda jarayonlar qanday kechmoqda? Farg'onadan muxbirimiz xabar qiladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari tegishli qonun hujjatlariga muvofiq 28-iyun sanasidan boshlandi. Biz ayni daqiqalarda Farg'ona shahridagi 88-chi saylov uchastkasidamiz, jarayonlarni kuzatamiz. To'ychiyevlar oilasi Farg'ona shahridagi Shodiyona mahalla fuqarolar yig'ini hududida istiqomat qilishadi. Shifokorlar oilasi yozgi ta'tilni chet davlatda o'tkazishni maqsad qilishdi va bu palla aynan iyul oyi boshlariga to'g'ri kelmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovidagi muhim siyosiy jarayonga ular ham befarq emas va ta'tilni xotirjamlikda o'tkazish uchun ular bugun o'zlarining muddatidan ilgari ovoz berish huquqlaridan foydalanishdi. Yanagi oyda ikkalamiz birgalikda Gruziya davlatiga safarga chiqmoqdamiz, dam olish masalasida. Shuning uchun prezident saylovlari o'tkazilish munosabati bilan biz o'z arizamiz bilan shu uchastkaga murojaat qildik. Prezident saylovlarida ishtirok etayotgan prezidentlikka nomzodlarni dasturlari bilan tanishib chiqdik. O'zimiz munosib deb topgan insonga o'z ovozimizni beryapmiz. Bu jarayon albatta bizning kelajagimiz, farzandlarimiz kelajagini belgilab beradi. Muddatdan oldin saylov jarayonida qatnashsak ham o'zimiz ovozimizni berib ketsak, qalbimiz tinch holatda borib dam olib kelmoqchimiz. Saylov uchastkasida muddatidan avval ovoz berish vaqti ish kunlari soat 9:00 dan 18:00 gacha etib belgilangan. Dam olish va bayram kunlari ham buning imkoniyati mavjud. Ya'ni Qurbon hayiti ayyomi munosabati bilan belgilangan dam olish kunlari ham fuqarolar 11:00 dan 17:00 ga qadar o'z hududlaridagi saylov uchastkalariga murojaat qilishlari mumkin. Farg'ona shahridagi 88-chi saylov uchastkasi Shodiyona mahalla fuqarolar yig'inida hududida joylashgan. Saylovchilarning elektron ro'yxatida 2699 nafar fuqarolar ro'yxati shakllantirilgan. Bugungi kunda shu muddatdan oldin ovoz berish uchun shuni 134 nafar fuqarolarni muddatdan oldin ovoz berishi ko'zda tutilgan. Fuqarolarimizga o'sha belgilangan tartiblar asosida barcha sharoitlar yaratilgan. Komissiya a'zolari o'sha navbatchilik asosida faoliyatlarini yuritishyapti. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari 5-iyul sanasigacha o'tkaziladi. Endi ta'limga oid mavzu. Yilning ushbu davri abituriyentlar uchun eng qizg'in palla hisoblanadi. Bu paytda bitiruvchilar o'zlari xohlagan oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun hujjat topshirish ishlari bilan band bo'lishadi. Test sinovlariga puxta tayyorgarliklar ko'rishadi. Davlatimiz tomonidan esa yoshlarning, ayniqsa xotin-qizlarning oliy ta'limga bo'lgan qamrovini kengaytirish maqsadida ko'plab chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan, ehtiyojmand oilalardagi xotin-qizlarga oliy ta'lim muassasalariga kirishda davlat granti asosidagi qabul doirasida kechadigan tanlovda ishtirok etish uchun tavsiyanomalar berilishi ham yo'lga qo'yildi. Muxbirimiz kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi huzuridagi oila va xotin-qizlar qo'mitasida bo'lib, mazkur yo'nalishdagi ishlar bilan tanishdi. Joriy yilning 20-iyunidan 20-iyulga qadar abituriyentlar 2023-2024 o'quv yili uchun oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga may.gov.uz portali orqali onlayn ro'yxatdan o'tishmoqda. Mutaxassislarning ma'lumotiga tayanadigan bo'lsak, bu yilgi test sinovlari uchun 1,200,000 ortiq abituriyent ro'yxatdan o'tishi kutilyapti. Ular uchun eng hayajonli bo'lgan test sinovlari kechadigan kunga astoydil harakat qilishmoqda. Davlatimiz tomonidan esa abituriyentlar uchun yaratib berilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlar ularning shijoatiga kuch bag'ishlamoqda. Xususan, ehtiyojmand oilalar xotin-qizlariga oliygohlarga kirishda davlat granti asosidagi qabul doirasida kechadigan tanlovda ishtirok etish uchun tavsiyanomalar berilishi ham yaxshi motivatsiya bo'ldi. Ehtiyojmand oilalardagi xotin-qizlarning oliy ta'lim muassasalariga davlat granti asosida o'qishga kirish imkoniyatini taqdim qiluvchi mazkur tavsiyanomani qanday olish mumkin? Buning uchun kimga va qayerga murojaat qilish kerak? Talablari bormi degan savollar murojaatchilarni qiziqtirishi tabiiy albatta. Shu boisdan ham biz ushbu savollarga oydinlik kiritish maqsadida aynan ushbu masala bilan shug'ullanuvchi oila va xotin-qizlar qo'mitasiga keldik. Bu yerda hozir mutaxassislar bilan uchrashib, ulardan atroflicha ma'lumot olishga harakat qilamiz. Hujjat qabul qilish jarayonlari joriy yilning
30 may 8 iyun kunlari bo'lib o'tdi. Arizalar onlayn tarzda xotin-qizlar us platformasi orqali qabul qilib olindi. Tavsiyanoma olish uchun bir qator mezonlar belgilangan. Bular kam ta'minlangan oilalardan bo'lgan xotin-qizlar, ikkinchisi ota-onalardan biri vafot etgan, ehtiyojmand oilalarda yashayotgan xotin-qizlar, uchinchisi bu turmush o'rtog'i vafot etgan va voyaga yetmagan farzandlarini yolg'iz o'zi tarbiyalayotgan xotin-qizlar va ota-onalardan biri birinchi yoki ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan oilalardagi xotin-qizlar uchun berilishi nazarda tutilgan. Qisqa muddat ichida ishchi guruhlar tomonidan 50 mingdan ortiq mana murojaatlar ko'rib chiqildi va ishchi guruhlarning xulosalari asosida 38702 nafar xotin-qizga tavsiyanoma berish bo'yicha xulosa qilindi. Bizga ma'lum qilinishicha qo'mita tomonidan 5 yil mehnat stajiga ega bo'lgan xotin-qizlarga ham oliy ta'lim muassasasiga kirishda davlat granti asosidagi qabul doirasida kechadigan tanlovda ishtirok etish uchun tavsiyanomalar berilishi yo'lga qo'yilgan. Mana shu tavsiyanoma bo'yicha har yili maqsadli 500 ta kvota ajratilinadi. Bu to'lov shartnoma asosida o'qishga qabul qilish nazarda tutilgan. 12 mingga yaqin murojaatlar qabul qilgan bo'lsak, shundan 11992 nafar xotin-qizlarga ushbu yo'nalishda tavsiyanoma berildi. Aytish joiz, har ikkala tavsiyanomani qo'lga kiritgan xotin-qizlarni oliy ta'lim muassasasiga to'g'ridan-to'g'ri o'qishga qabul qilindi deya olmaymiz. Mutaxassislar bu bo'yicha ham izoh berishdi. Ma'lum bir talablar belgilangan. Bu talablardan biri tavsiyanomaga ega bo'lgan xotin-qizlarimiz barcha qatori test sinovlaridan, ijodiy bo'yicha tanlovlardan o'tishadi. O'sha yetarli ball umumiy qabul kvotalari doirasida umumiy ballarni to'plolmasa, qo'shimcha, ya'ni ehtiyojmand oilalar uchun 2000 ta va mutaxassisligi bo'yicha 5 yil mehnat stajiga ega bo'lgan xotin-qizlar uchun 500 ta qo'shimcha kvota doirasida tanlovda ishtirok etish uchun ular eng yuqori to'plash kerak bo'lgan eng yuqori ballni kamida 30% to'plashlari talab etiladi. Va mana shu ballarni to'plagandan keyin ular shu belgilangan shu maqsadli kvota doirasida tanlovlarda ishtirok etishadi. Hozirda joriy yilgi tavsiyanomalarning barchasi o'z egalariga yetkazilgan. Tavsiyanomani olganlar oliy ta'lim muassasasiga hujjatlarni onlayn topshirayotganlarda uni qanday qilib tizimga kiritish bo'yicha bosh qotirishmaydi. Chunki tizimning o'zi shaxsingizni tasdiqlagandan so'ng tavsiyanomaning borligini avtomatik tarzda ko'rsatadi. Demak, siz bu bo'yicha muammoga duch kelmaysiz, faqatgina test sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tishni uddalasangiz bas. Biz bu yo'lda barcha abituriyentlarga omad tilaymiz. Dasturimiz davom etadi. Mamlakatimiz aholisining 55%ini yoshlar tashkil etadi. Ularning iqtidorini ro'yobga chiqarish va rag'batlantirish maqsadida yoshlar oyligi va uning doirasida turli anjumanlar, tanlovlar tashkil etildi. Bu albatta katta ishonch va imkoniyatdir. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi huzuridagi innovatsiyalarni rivojlantirish agentligida Yoshlar akademiyasi tomonidan yoshlar oyligida faol ishtirok etgan va tanlovlarda g'olib bo'lgan yoshlarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Yoshlar oyligi munosabati bilan Yoshlar akademiyasi tomonidan talaba yoshlarni ilmiy innovatsion faoliyat sohalariga keng qamrab olish maqsadida oliy ta'lim muassasalari hamda hududlardagi yoshlar texnoparklari bilan birgalikda 26 ta tadbir va tanlovlar tashkil etilib, 16 mingga yaqin talaba qamrab olindi. Tanlovlarda faol ishtirok etgan va g'olib bo'lgan yoshlar vazir va mutasaddilar tomonidan munosib taqdirlandi. Yoshlar oyligi doirasida innovatsion g'oyalar yetakchisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandik. Biz Farg'ona viloyatida respublikada birinchilardan bo'lib innovatsion quyish texnologiyasi va reinjinering markazini tashkil qilganmiz va amalga oshirilgan ishlarimizni shunaqa baholab bizni taqdirlashganingizga yana katta mas'uliyat, yanada qattiq g'ayrat bilan, shijoat bilan, ertangi kunga ishonch bilan ishlashga mas'uliyat yuklaydi. Muhandislik texnologiyalari yo'nalishida 100ga yaqin oliy ta'lim muassasalari talabalarini qamrab olgan TechnoFest festivalining 10 nafar g'olibiga 10 million so'mdan pul mukofotlari va tashakkurnomalar topshirildi. Shuningdek, TechnoWays harbiy ilmiy innovatsion marafoni g'oliblari va tashkilotchilari taqdirlandilar. Chirchiq oliy ta'lim qo'mondonlik muhandislik bilim yurtida birinchi bora TechnoWays ilmiy harbiy marafonda qatnashdim va g'oliblar qatoridan o'rin egalladim. Mening qilgan ilmiy loyiham bu jangovar texnikalar uchun mo'ljallangan shinemforlarni simsiz aloqani ta'minlash. Ya'ni hozirgi kunda biz foydalanib kelayotgan jangovar texnikalarimiz ekipajlari uchun laringofon va simli aloqalarni foydalanamiz. Ushbu simdan voz kechgan holda va laringofonni o'rniga mikrofon o'rnatib
ushbu ilmiy amaliy anjumanda qatnashib, faxrli o'rinda egalladim. Bunday taqdirlanishdan keyin bunday e'tibordan so'ng biz safimiz yana ham kengaydi. Qolganlarga bu motivatsiya bo'ldi deb ayta olaman, ya'ni menga ham. Yana ham o'z ustimda ishlab, albatta biz qurolli kuchlar rivoji uchun hissamizni qo'shishga va'da beramiz. Respublikaning 12 ta viloyati, Toshkent shahri va Qoraqalpog'iston Respublikasidan saralab olingan 14 nafar yoshga innovatsion g'oyalar yetakchisi ko'krak nishonlari topshirildi. Bu albatta har bir o'g'il-qiz tomonidan ilm-fanga o'z hissalarini qo'shishlariga yordam beradi. Diyorbek Abdurahmonov, Shohruh Toshnazarov, Yoshlar. Ayol mehr, sadoqat, taraqqiyot timsoli. Shu shior ostida bir qator vazirlik va idoralar hamkorligida hududlarda madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkazildi. Oilalardagi sog'lom va ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash, yurtimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarga daxldorlik hissini oshirishga qaratilgan ushbu tadbirlar haqida muxbirimiz Xorazmdan xabar qiladi. Qadimi va hamisha Navqiron Xiva shahridagi Ko'hna Ark maydonida ayol mehr sadoqat taraqqiyot timsoli shiori ostida Xorazm viloyati Mikosdagi targ'ibot tadbiri tashkil etildi. Oila institutini mustahkamlash, umuminsoniy va milliy qadriyatlarni targ'ib etish orqali oilalarda sog'lom va ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash hamda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarga daxldorlik hissini oshirish maqsadida tashkil etilgan mazkur targ'ibot tadbirida viloyatning yetakchi xotin-qizlari, turli sohalarda mehnat qilib kelayotgan faol hamda tashabbuskor ayollar, iqtidorli sportchi qizlar, Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindorlari, Oqila ayollar harakati a'zolari ishtirok etdi. Targ'ibot tadbirlari doirasida ko'rgazmalar ham tashkil etildi. Ko'rgazmalardan xotin-qizlarimizning mehr bilan yasagan qo'l ishlari, hunarmandchilik buyumlari joy olgan. Ichon qaladagi targ'ibot tadbirida so'zga chiqqanlar, davlatimiz tomonidan xotin-qizlar uchun yaratib berilayotgan imkoniyatlar, shart-sharoitlar, imtiyozlar, oilalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar haqida, ularning samaralari xususida to'xtalishdi. Yurtimizda ayollarga bo'lgan e'tibor oxirgi yillarda juda ham katta yuksalib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Bejizga aytilmagan ayolga bilim bering, ayol bilim olsin deb. Chunki bitta ayolni bilim olishi butun bir oilani bilimli, ma'naviyatli, saviyali bo'lishiga juda ham katta hissa qo'shadi. Mana bugun tadbirimizda Xotin-qizlar qo'mitasi bilan hamkorlikda faoliyat yuritayotgan barcha tashkilotlarning faollari o'tirishdi. Maqsad nima? Ayolni jamiyatdagi mavqeini yanada ko'tarish. Tadbirga viloyatning shahar hamda tumanlardan taklif etilgan 40 yildan ziyod vaqt mobaynida ahil hamda inoqlikda yashab kelayotgan ibratli oilalar vakillari, turli sohalarda mehnat qilayotgan faol xotin-qizlar, viloyat oila va xotin-qizlar boshqarmasining tashakkurnoma hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Shuningdek, imkoniyati cheklangan oila vakillariga nogironlik aravachalari ham topshirildi. Qaysi sohada bo'lmasin, ayollarimiz uchun bugun imkoniyatlar eshigi ochilyapti. Ularni jamiyatdagi mavqeyi oshyapti. Mana shu O'zbekistonimizni ayollari jonajon mana shu tinch vatanimizda yaratilgan imkoniyatlar asosida baxtli hayot kechirishmoqda desam mubolag'a bo'lmaydi. Xorazm viloyati ayollari ham bugun mana shu olib borilayotgan islohotlardan behad xursand. Mana ko'ryapsiz tadbirda ayollarimizni har bir soha ayollari bugun e'tibordaligini ko'ryapsiz. Bugungi e'tibordan juda xursandman. Uchib keldik To'rtpakkala tumanidan. E'tiborga rahmat. Yana yasharib, nevaralari tarbiyasida ham hozir mas'ulmiz. Ularni ham yurtda yana nafitiga degan qilib tarbiyalash uchun hozir harakat qilyapmiz. Hayotiy tajribalarimiz bilan mahallamizdagi yoshlar ham ta'lim, tarbiya berib kelyotirmiz. Bayramona ruhda o'tgan tadbir ayollarni yanada faollikka undadi. Ularga shijoat baxsh etdi. Viloyat san'at ustalari ijrosidagi konsert dasturi tadbirga o'zgacha fayz kiritdi. Salomat Rajaba, Askar Sultonov, Xorazm, Yoshlar. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Yana bir bor barchangizni Qurbon hayiti bilan muborakbod etamiz. Efir orqali ko'rishguncha, xayr. Omon bo'ling.